ularning nayranglari oldida shayton ham shogird maqomida. Makkorlik bog'ida aldar ko'sa omi gul. Yuzda ham haddan bitta chapchaq. Men birato joyga borsa men keldim, siz kim meni qabul qiladi? Kibru havolardan Shakespeare'ning Qaysar qizi xijolatda, odobda norasida, pok domon. Ularda turfa mahsulot bor, vijdon yo'q. Qalbaki dorilar bor, diyonat yo'q. Sifatsiz mol bor, insof yo'q. Qilaydiganimni qilib, qilaydiganimni qilib bo'ldim. O'g'il chiqardim, qiz chiqardim. Xudoga shukr, Allohga shukr. 500 million so'mlik ofat, 1.5 milliard so'mlik zulm, 1 million so'mlik og'u tafsilotlari. Kamingizga aytaman. Men uyga narsa qo'yganim yo'q. Xudoga shukr. Lekin meni bosdi. Salomatlik kushandlari to'g'risidagi yangi video mahsulot dori furushlar. Mumtoz Media studiyasi mahsuloti. Yilning 5-iyun kuni O'zbekiston Respublikasi Milliy xavfsizlik xizmati Farg'ona viloyati boshqarmasi, Qo'qon shahar ichki ishlar bo'limi, prokuratura va davlat soliq inspeksiyasi hamkorligida tibbiy vositalar savdosini tartibga solish, qalbaki va shuningdek sifatsiz dori mahsulotlarining ichki bozorimizga tarqalib ketishini oldini olish maqsadida yirik tadbir o'tkazildi. Va mana shu tadbir natijalari va unda qo'lga olingan dori mahsulotlarining hajmi Qo'qon shahrida faoliyat ko'rsatayotgan noqonuniy dori bozorining salbiy davrug'i bejizga emasligini yana bir karra namoyon etdi. Aniqlangan ma'lumotlar va dori bozorining eng faol ishtirokchilari sanalgan va el orasidagi ta'rifga ko'ra qora bozorning bo'rilari xonadonlarida olib borilgan tekshiruvlar natijasi Qo'qon shahrining ichidan ham so'nggi yillarda noqonuniy dori mahsulotlari bilan savdo qiluvchi yirik markazga aylanib qolganligini yaqqol ko'rsatib berdi. Mana shu Qo'qonning mashhur dori bozori, tibbiyot vositalari savdosining noqonuniy markazi. Bu joylar xoroz qichqirib ulgurmay gavjum bo'lardi. Bugun quvillab qolgan. Dori furushlar in-inlariga kirib ketganlar. Xaltayu qutilari, dori to'la qoplarini pokmi, nopokmi duch kelgan joyga qo'ygancha savdoga zo'r beradigan dori furushlar qachon supurgi tekkaniyu, bir chelak suv sepilgani noma'lum qarovsiz yer maydoni, o'lda-jo'lda qo'l uchida tayyorlangan rastalariyu, omonat shiyponchalarining ichida vijdonu insofdan boshqa har balo saqlanadigan qo'lbola omboru garajlarini tashlagancha qochib qoldilar. Ularning noqonuniy dori bozori hududiga o'rnashtirib olgan omborxonalari, huquq-tartibot idoralari vakillari, xolislar ishtirokida qonunda belgilangan tartibda ochildi. Bu omborlarda har narsa bor. Peshtaxtalar bor, ammo odamgarchilik yo'q. Ming turdagi qalbaki dorilar bor u, insof yo'q. Bu omborlarda kasal azobini yanada kuchaytiruvchi, dardiga dard qo'shishga qodir sifatsiz dorilar bor u, vijdon yo'q. Chir-chir pardalar, saxtiyoni chiqib ketgan yig'ma karavotlargacha bor u, iymon yo'q. Mana bu sifatsiz dorilarga liq to'la sandiqda bir qizning ikki umriga yetadigan sepiga joy bor u, halollikka o'rin yo'q. Qo'qonning noqonuniy dori bozorida shaytonning ming turfa nayranglari yu makkorliklariga joy bor u, pokizalik, diyonat yo'q. Tilda xudo bor u, dilda iymon yo'q. Shu kungi tadbir mobaynida Milliy xavfsizlik xizmati, ichki ishlar, prokuratura va soliq idoralari xodimlaridan iborat guruh Qo'qonda faoliyat ko'rsatayotgan noqonuniy dori bozorining eng faol ishtirokchilari sanalgan
bir necha fuqarolarning xonadonlariga ham tashrif buyurdilar va ayrim uy sohiblari jahon dramaturgiyasi va aktyorlik mahorat san'atining eng sara namunalari, eng go'zal namunalari qatoridan o'rin olishga qodir tomoshalar ko'rsatib, suvdan quruqqina chiqish payiga tushib qoldilar. Mana bu xonadon a'zolarini Qo'qon shahrida yaxshi tanidilar. O'ziga to'q, beli baquvvat oilalardan. Noqonuniy dori bozorining eng yirik va mashhur vakillaridan. Dorifurushlar jamoasida so'zi tosh kesadiganlardan, aytgani aytgan, degani deganlardan. Chayxovchilik bobida orttirgan tajribalarini qog'ozga bitsa, Lev Tolstoyning Urush va tinchlik, Dostoyevskiyning Telbasi kabi asarlar bilan hajmda bellashga qodir yostiqday kitob bo'ladi. Vaziyatga qarab ish tutish bobida esa benazirlar. Bir tomondan yaqin o'tmish hikoyalari bilan davlat idoralari xodimlarini chalg'itishga urinib, vaqtdan biroz bo'lsa-da yutishga harakat qiladilar. Hamma narsa mo'tchilik ketdi aka, to'g'risi. Mana endi aka hamma narsani hozir bilma tupiyor. Podvalimiyu, hamma joyimni tutib, hamma yuklarni mo'tchilik ketdi. Yaqin nima, 2-3 oy bo'ldi. Bostdilar, hamma narsamni oldilar. Nomo yaypanga sudga topshirdilar. Shtrafni chiqarishdi aka. Ayam sudlandilar aka. Ay aka. Ves uyumi teshigigacha mana yaqin narsa. Hamma mana lup bo'y qo'shdi. Panetoy bag'di kerak emas aka. Qo'shnilar chaqirgan. Mana xolis insonlar. Qo'shnilargacha o'g'il balaga qo'shnilarga yuk qo'yadim aka. Mana shopillaymi? Qo'shnilarga yuk qo'yadim aka. Yo, endi nima? Qo'shnilarni chaqirsangiz hammasini tushuntirib berishadi. Ana u otanimga qo'shnimga yuk qo'yadim aka. Bu yukni ham olishdi aka. Men uyga narsa qo'yganim yo'q. Ikkinchi tomondan o'zlarini ularga chin dildan ko'maklashish niyatida bo'lgan odamlarday tutadilar. Mayli, mayli, ko'rsin, avaz ko'rsin o'g'lim. Qo'y, nima qilasan? Bular endi ish yuzasi. Hamma ham hali nima deydi, og'izdan bir marta kuyadi. Shuni hali sizlarda ko'p qatramoqman. Endi mana 2 yillik dori qurishman. Qilaydiganimni qilib, qilaydiganimni qilib bo'ldim. O'g'il chiqardim, qiz chiqardim. Xudoga shukr, Allohga shukr. Tommayman. Allohdan yashirmagan sizlardan yashirmayman. Kira olayım oğlum. Ağzım bir metre kuyadı oğlum. Ben yine tortta, altıda karokken bal bazarda çıkmayayım ama çıkamam. Sen de. Uşakta oturup, o yüzüden bu yüzüme attım, yüzüm iki yüzüm koyup satayım ben. Avvaliga tekshiruvchilarga xonalarni yuzakigina ko'zdan kechirishga rozilik berganday bo'lgan uy sohiblari, guruh a'zolarining nayranglarga uchmaganlari, niyatlari qat'iyligidan xavotirga tushdilarmi, ming bahona va chiqarson ila ularni hovlidan chiqarib yuborish payiga tushdilar. Chiqinglar. Kim sizlarga nima berdi, nima qildi? Ey, hamma ham og'zi ham bir marta kuyadi o'g'lim. Og'zi ham. Nima, men 3 kun burun narsam olib chiqib ketsa-yu, yana uyga narsa olib kirman, jonimdan qo'rqqanmi? Oltita karofkam bor, tommayman. Bozorga chiqsanglar ko'rasizlar. Ko'rolinglar. Chiqinglar, bo'ldi. Chiqinglar, bo'ldi o'g'lim. Davlat vakili sifatida zimmasidagi vazifasini ado etayotgan huquq-tartibot idoralari xodimlarining qonuniy talablariga qarshi borolmasligini anglagan dorifurushlar oilasi nihoyat hovli hududini ko'zdan kechirishga rozilik berishdan o'zga chora topolmadilar-u, lekin shunda ham otdan tushsalar-da egarni bo'shatgilari kelmadi. Bitta eskiras. Bitta eskiras, kiring. Opajon, bitta eskiras. Opajon, bitta odam. Opajon, bitta odam kirmaydi. Bitta odam kirmaydi. Shu yerda qatnashayotgan odamni kirib, ko'rib chiqadi. Bitta eskiras. Tekshiruv boshlandi. Uyda tovar saqlamasligini ta'kidlab charchamagan xonadon sohiblari mahsulotlarni mayda qismlarga bo'lib, turli burchak va pana pastqam joylarga yashirgan ekanlar, kiyilalari ish bermadi. Kiraverishda turgan Nexia rusumidagi avtomobil yukxonasidan topilgan dorilar shu kuni qo'lga tushirilgan noqonuniy mahsulotlarning uzundan uzun ro'yxatini boshlab berdi. Yashirilgan dorilarning ikkinchi qismi yerto'ladan topildi. Divan ostidan makon topgan bir necha polietilen xaltalardagi noqonuniy tibbiyot vositalari esa avvalgilarning miqdorini yanada oshirdi. Qo'qondagi noqonuniy dori bozori faoliyatiga chek qo'yish maqsadida o'tkazilgan tadbir davomida shaharning Azistepa ko'chasi 3A uyda yashovchi Elmurod Sotvoldiyev, Ahmad Yassaviy ko'chasidagi 58-chi uy sohibi Ma'ruf Mamajonov hovlilari ko'zdan kechirildi. Ayniqsa Qo'qonning Alisher Navoiy mavzesidagi 108-chi uy ashaddiy dori furushlarining yirik omborxonasiga aylanib ulgurgani ma'lum bo'ldi.
aynan shu yilning 3-chi, 17-chi, 28-chi, 36-chi xonadonlarda yashovchi Ma'mur Inomov va Olima Inomova, Mavjuda Ortiqova, Mustafa Saidullayev, Rizqiniso Mahkamova, shuningdek 80-chi yilning 3-chi xonadoni sohibasi Gulchehra Ergashovalarning ham O'zbekiston fuqarolarini yoshu qarini salomatlik uchun zararli qalbaki sifatsiz dori mahsulotlari bilan shafqatsizlarcha, insofsizlarcha ta'minlash bobida alohida jonbozlik ko'rsatayotganlari aniqlandi. Va ular ixtiyoridagi barcha noqonuniy tibbiy vositalar qonunga binoan ro'yxatga olindi. Alisher Navoiy mavzesidagi 108-chi uyning 17-chi xonadonida yashovchi Mavjuda Ortiqovaning qora bozorga atalgan mahsulotlari orasidan, shuningdek inson ruhiyatiga va salomatligiga o'ta salbiy ta'sir ko'rsatuvchi xavfli psixotrop vositalar ham topildi. O'tkazilgan tadbir davomida tibbiy vositalar savdosi bilan ularni saqlash bilan shug'ullanib kelayotgan bir necha fuqarolarning uylari, xonadonlari, omborxonalaridan qalbaki dorilar tayyorlashga mo'ljallangan qopqoqlar, idishlar, etiketkalar va bugungi kunda ommaviy axborot vositalarida zo'r berib reklama qilinayotgan bir necha turdagi dori mahsulotlarining qutichalari va shuningdek iste'mol muddati allaqachon o'tib ketgan sifatsiz mahsulotlar topildi. Eramizning 1-asrda yashab o'tgan qadimgi yunon shifokori 15 asr mobaynida botanika, farmakologiya sohalari uchun eng asosiy qo'llanma vazifasini o'tagan dorivor vositalar asari muallifi insoniyat tarixida birinchi bo'lib keng jamoatchilikni sifatsiz qalbaki dori darmonlardan saqlanish zaruriyati haqida ogohlantirgan Dioscorid Pidaniyning go'rida tinch yotganiga biroz shubham bor. Zero, bag'rida 200 ga yaqin davlatni birlashtirgan, zamonamizning eng obro'li jamoalardan biri sanalgan Butunjahon sog'liqni saqlash tashkilotining sa'y-harakatlariga qaramay, sifatsiz va soxta dori-darmonlar muammosi nafaqat tibbiyot, balki insoniyatning og'riqli dardlaridan biriga aylandi. Farmatsevtika mahsulotlari ishlab chiqaruvchilar xalqaro assotsiatsiyasi ma'lumotlariga tayanadigan bo'lsak, sayyoramizda qalbaki dori-darmonlar savdosi bilan shug'ullanuvchilarning yillik mablag' aylanmasi 15 milliarddan 20 milliard dollargacha bo'lgan miqdorni tashkil qilar ekan. Mamlakatlar o'rtasida dori vositalarining qalbakilashtirish bobida Xitoy va Hindistonning oldiga tushadigani yo'q. Yevropa davlatlarida esa ko'proq Bulgariya, shuningdek Polsha va Chexiyani tez-tez tilga oladilar. Bugunda faoliyat ko'rsatayotgan jahon farmatsevtika bozoridagi mahsulotlarning qanchasini qalbaki dori-darmonlar tashkil etadi degan savolga esa aniq bir javob aytish qiyin. Ayrim xalqaro tashkilotlar fikricha, soxta dorilar bozorining 6%ini tashkil etsa, ommaviy axborot vositalari ba'zi bir mamlakatlarda tarqatilgan ma'lumotlarda 10-12%, hatto 20-50%gacha degan taxminlarga duch kelasiz. Bu borada aniq xulosa chiqarish qiyin. Avvalo bu tahlilning mukammal tizimi, uslubi shakllanmagan bilan bog'liq bo'lsa, ikkinchidan barcha qalbaki mahsulotlarni aniqlash va hisobga olish imkoniyati topilavermaydi. Bozordagi vaziyat ham evrilib turish xususiyatiga ega. Shuning uchun mutaxassislar nafaqat farmatsevtika, balki ishlab chiqarish sanoatining barcha sohalari uchun qalbaki mahsulotlar hajmini o'rtacha 5% deya inobatga oladilar. Shu haqiqatga yaqinroq. Bu ko'pmi? Ozmi? Agarki sifatsiz muddati o'tgan qalbaki dorini iste'mol qilishdan hech yo'qsa bir odam aziyat chekarkan, bu ko'p. Judayam ko'p. Zero, soxta dorivor vositalarini ichganidan so'ng, uning sifatsizligi ortidan nafaqat ahvoli og'irlashgan, balki olamdan ko'z yumganlar haqidagi hayotiy misollar son-sanoqsiz. Dori firoshlarining insofsizligi ortidan nogiron bo'lib qolganlar esa undan-da ko'proq. Dori firoshlarining ham o'z lahjalari va takrorlashni sevadigan iboralari bor. Dori firoshlarining ham o'zlari qilayotgan noqonuniy faoliyatni oqlash uchun ishlatadigan bahonalari, so'zlar birikmasi bor. Tirichilik qilgani ham qo'ymaysizlar. Tirichilik qilay nima qilay endi? Tirichilik qilaman, qilmayman bas. Tirikchilikning aybi yo'q. Biz bu iboralar nafaqat dori firoshlaridan, biz har bir soha vakillaridan deyarli har kuni har soatda eshitamiz va bu haq gap. Tirikchilikning aybi yo'q. Agarda siz ko'chada kimningdir avtomobilini yuvib berish evaziga uyingizga 4 ta non ko'tarib borish imkoniyatiga ega bo'layotgan bo'lsangiz, bu tirikchilik, aybi yo'q. Kimningdir uyini ta'mirdan chiqarib, yerini yumshatib, g'ishtini quyib berayotgan bo'lsangiz, bu tirikchilik. Buning aybi yo'q.
qo'lingizda hunaringiz bo'lsa, sotuvchilik, etikdo'zlik yoki bo'lmasam, hattoki bozorda hammollik qilayotgan bo'lsangiz, ko'chada gazeta sotsangiz va shuni orqasidan orzu havasingizga erishayotgan bo'lsangiz, mablag' topayotgan bo'lsangiz, bu tirikchilik. Buning aybi yo'q. Ma'lumotingiz bo'lsa, ilmingiz bo'lsa, bilimingiz bo'lsa va buning ortidan bir emas bir necha tashkilotda xizmat qilish imkoniyatini topayotgan bo'lsangiz, qaddingizni uring, bu ham tirikchilik, aybi yo'q. Ammo sifatiga kafolat beraman deya sotgan tabletkangiz oddiygina bor bo'lib chiqsa, muddati o'tgan dorilarning ustiga qutisini palonchi yilgacha ichish mumkin degan yozuv bitilgan yangisi bilan almashtirib qo'ysangiz, meningitga qarshi eng samarali vosita deya sotganingiz shunchaki ichimlik suvi bo'lib chiqsa, homiladan saqlovchi yangi dori deya tiqishtirganingiz har do'konda sotiladigan bug'doy uni bo'lib chiqsa, ko'z dorisi deya tutganingiz odamni ko'r qilsa, bu endi tirikchilik emas. Bu gunoh, bu katta gunoh. Qon bosimi yuqori yoki yuqumli xastalik bilan og'rigan bemor antibiotik o'rniga elakdan o'tkazilgan oddiygina loyni icharkan, bu endi tirikchilik emas. Bu gunoh. Og'ir gunoh bu. Chaqaloqqa ich ketishini to'xtatadigan dori o'rniga Rossiyaning qaysidir bir chekkasidagi zax bosgan yirtola quchog'ida tayyorlangan va hatto ustiga Fransiya mahsuloti deb yozilgan soxta kukunni berishlari orqali bolaning ahvoli og'irlasharkan, bu endi tirikchilik emas asli. Gunoh bu. Og'ir gunoh. Sifatsiz yoki qalbaki mahsulot balki bemorga bevosita zarar yetkazmas. Ammo asl dorin ichyapman degan umidda yurgan odam o'z vaqtida muolaja ololmagani ortidan nogiron bo'lib qolsa yoki hayotdan ko'z yumsa-chi? Britaniya tibbiyot jurnalida yozilishicha, Janubiy Sharqiy Osiyo davlatlarida bezgakka qarshi samarali vosita deya sotilgan dorilarning barchasi qalbaki bo'lib chiqqan va ular tarkibida biron bir shifobaxsh modda bo'lmaganligi aniqlangan. Bu vijdonsizlik esa o'z vaqtida muolaja ololmagan insonlar hayotiga zomin bo'lgan. Mana bu ayb. Tirikchilik emas bu. Gunoh, og'ir gunoh. O'tkazilgan tadbir mobaynida huquq-tartibot idoralari tomonidan jami 500 million so'mlik qalbaki sifatsiz va noqonuniy dori vositalari ro'yxatga olingan va ular orasida umumiy qiymati 1 million so'm atrofida deb baholanayotgan va inson salomatligiga juda katta zarar yetkazishga qodir 12 turdagi psixotrop vositalar ham topilgan. Noqonuniy dori savdosi bilan shug'ullanayotgan fuqarolarga nisbatan Qo'qon shahar prokuraturasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalariga binoan jinoiy ish qo'zg'atildi. Aslini olganda o'sha tadbir mobaynida 500 million so'mlik qalbaki va sifatsiz dori mahsulotlari emas, 500 million so'mlik zulm, 500 million so'mlik ofat, 500 million so'mlik jaholat qo'lga olindi. Shularni o'ylarkansiz, savol tug'ilaveradi. Nima uchun ayrimlar yetuk mutaxassislar xizmat ko'rsatadigan pokiza dorixonalardan emas, iflos, chiqindilarga to'la, pana pasqamlarda joylashgan, sotuvchilarning esa og'zidan bodi kirib shodi chiqadigan qora bozordan shifo izlaydilar? Nima bu? Madaniyatning yo'qligimi? Yoxud o'z hurmati qadrini bilmasligimi? Mana bu maydonga e'tibor bering. Shu yerdan farzandingizga dori sotib olishga ko'nglingiz tortadimi? Mana bu qing'ir qiyshiq chang bosib yotgan peshtaxtalar ustidan shifo izlashga munosibmisiz? Qadringiz shunchalar yermi? Mana bu garajlarga e'tibor qarating. Bular dori firishlarining omborxonalari. Tovarlarini shu yerda saqlaydilar. Yozning jazirama kunlarida qoq temirdan iborat bu omborxonalar cho'g'day qiziydi. Bir kosa sut daqiqalarda aynidi. Go'sht hidlanadi. Tuxum qo'ysangiz, palag'da bo'ladi. Qachon yuvilgani va tabiiy rangi qandayligini o'zi ham unutib yuborgan latta putalarga o'ralgan, hasharotlar makoniga aylangan, nopoklikka to'la bu garajlarda saqlangan suyuq quyuq dorilar tarkibi qay ahvolga tushganini tasavvur qilavering. Dorilar ustidagi chiroyli qutilar esa ularning sifati dalolatiday ko'rinmasin, chalg'itmasin. Ularning aksariyati o'zimizda yoki Xitoyda tayyorlangan. Agarki qutichalar ustiga cheklanmagan
qolgan muddatda iste'mol qilish mumkin degan yozuvni bitib qo'ygan bo'lsalar-da ajablanmang. Xitoyliklar uchun mijoz hamisha xalq, ayniqsa pulini naqd to'laydigan bo'lsa. Dorixonadagilardan arzon bu yerdagi narxlar deya e'tiroz bildirishga ham shoshilmang. Na sifati, na kelib chiqishi noma'lum bo'lgan dori arzon bo'lmay, nima bo'lsin? Har bir xodimi boshdan oyog'igacha maxsus ishlovdan o'tkazilgan liboslarda yuradigan, xona havosi tarkibigacha qat'iy nazorat qilib turiladigan farmatsevtika kompaniyasida emas, temir tersagu taxta, latta bitta yu qutilar to'la garajlarda, zax, mog'or bosgan yer to'lalarda qadoqlangan dori qimmat bo'larmidi? Qolaversa Qo'qondagi noqonuniy dori bozoridan qilgan xaridingiz evaziga nari borsa 5000, 10000 iqtisod qilarsiz. Sizning hayotingiz, yaqinlaringiz salomatligi aslida qimmatroq turmaydimi? Xaridorlarda shakllanib qolgan noto'g'ri tasavvurlardan birining mohiyati shundaki, bugungi kunda dorixonalarda sotilayotgan tibbiy vositalarning aksariyat qismi ham aynan Qo'qon bozoridan olib kelinarmish. Bugungi kunda O'zbekistonda 400 ga yaqin farmatsevtika korxonalari, Yevropa, Amerika Qo'shma Shtatlari, Hindiston, Turkiya va boshqa mamlakatlarning 70 dan ortiq yirik farmatsevtika kompaniyalarining vakolatxonalari faoliyat ko'rsatyapti. 700 dan ortiq turdagi dori vositalari bevosita O'zbekistonning o'zida ishlab chiqarilyapti. Shu bois dorixonalarning sifatli mahsulotlarga bo'lgan ehtiyojini qora bozordan to'ldirishga zaruriyat yo'q. Ammo qaysidir dorixona vakili noqonuniy bozordan sotib olgan tibbiy vositalar evaziga kun kechirayotgan bo'lsa, bu uning insofiga havola. Sutniki sutga, suvniki suvga naqlini unutmasa bas.